Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari, Vodiy Info kuzatib boruvchilari. Bugun 25 noyabr, hafta kunimizga seshanba. Xoldanbek Cho'ja bozoridan video tayyorlaganmiz. Ha, pullarga nechi pul deyapsiz o'zi? Yo'qsa albatta o'z fikringlarni kommentariyga yozib, kami ko'ziga rozi bo'lasizlar. Sekin To'g'ri. sekin bartaraf qilamiz qo'ldan kelgancha. Nechi pul deyapsiz aka? Tulaymi yo kuzgimi? Asha, уже nima bo'lib qolibdi, ha, yoshga to'lib qoldi. Pul berishdimi? Pul berdimi? Qaysi oyga aka? Yanvarmi qachon? Bumi? 1 aprel. Puli nechi pul? 2,5 million. 2,5 million. Pul erishdimi? 1 million pul berishdi. Qayerda xo'roz aka? Xo'jaobod 8. O'zimni olmasangiz bo'ldi. Yo, o'zi chiqmaysiz sochlig'i. O'zim chiqaraman. Mushtum jurnaliga jo'natib olganman. Bular hoji puli qanaqa bular? Puli nechi pul hoji bobo buni? Nechi pul berishdi? 500 ming berdi. Bular aprelmi qaysi oy hoji tog'a? Martni boshi. Juda go'zallar ekan u. Savdo qilavering, 1,5 million deyapman. So'ravering deyapman. 1,5 milliondan bering deyapman. So'ravering. Baba ko'rayapti. O'pti, pichoq bir uya. 350 ming so'mdan ham so'rashdi. 500 mingdan ham so'rashdi. Bozor ekan. Bozor ekan. Arzon. Ashga so'ravering deyapti. 300 ming bersa-chi tog'a. Bozorda ham so'raveradi. Men ham bersa demayapman, bo'lmaydi dedim xolos. Ha. Ular ertagicha o'sha. Yo'q. 28. Tulay ekan ha tog'a? Nechi pul berasiz? 1 million. Pul berdimi tog'a? Nechi pul berdi? 350 ming pul. Yani. Nechi pul deyapsiz aka? 1,5. Qaysi oy aka bu? Mart. Mana shu bo'yi baland ekan ha, bo'yi bor ekan. Ancha bo'g'uv bor ekan. Pul berishdimi nechi pul berdi? Baland ekan shu. Tulay. Nechi pul deyapsiz buni? 1,5 million kam. Pul berishdimi? Tortmadingizmi bu kilosini? Nechi kilo? 5 kilodan oshadi. 5,5 kilo atrofi. 6 kiloga yaqin. To'ldirsa 6 kilo bo'ladi bemalol. To'lmaganda borasan. Zot anaqaga bo'lar ekan ha, bolaga bunday qo'shgan. Bitta ko'rsatib o'tib ketaylik mana qiziqqanlar bo'lsa Telegramda bu Shepta o'zi gruppasi ham bor ekan mana o'tilaveradi. Osiyo Arena. Liboy dakallarmi shu yerdami? Ha, bo'ldi, o'tishaveradi shu yerga. Inshaalloh o'zi 300 dan topib qo'ysa tashlab qo'yaman. Bo'ldi, nomerlari bilan ha shu yerda. Ay. Osiyo Arena. Osiyo Arena. Yana qaysi? Dakan bozori. Telegram kanallari o'taveradi. Bu zot qanaqa aka? Boshga taqadigan. Oyog'iga taqadi. Manaqa toshligini endi ko'rishimga Hali. Puli nechi bo'ladi? Pul berishdimi? 900 ming berishdi. 900 ming beribdi, 1,5 million deyapti aka. Bo'lashik. Maskalar ham bor ekan. Aka, qaysi oy bular? Aprel oyi. Aprelda boshi Qichqirmagan. Nechi pul deyapsiz? 1 milliondan kami bor. 1 million. Pul berishdimi aka? Yurgani ham bo'laveradi, nimaga ham bo'laveradi. Pul berishdimi? Pul berishdi. Nechi pul? 300 ming. 300 mingdan. 600. Chirobmi yo 300 ming. Mashq olasizmi? Sotaverasiz ekan, bo'lmasam aka. Nechi puldan deyapsiz aka bular? Sotdingizmi? Pul berishdimi? Bergan ham yo'qmi? 100 mingdan aka. Pul ekan. Nechi pul ekan pul toshdan? Buni 1 million kami bor. 6 kilo. Pul berishdimi? Nechi pul? 450 ming, 500 ming. 150 ming, 500 ming beryapti. 6 kilolik. Tula ekan, bir tula ekan, tog'a. Puli nechi pul ekan buni? Ikkitasi 15 ming bor. Puli nechi pul ekan? 500 mingga bermaydi. Ha, 500 ga bermaymiz. Unaqa hamma yo'q, unaqa emas. Ha? Xudo hamda chiqdi. Turpoqmi? Turpoq deyapti. Ha, urishyapti-da. Tumalar ushadimi bu? Hatto tumalashib urishyapti bular. Kurash ham tushar ekan. Qolama bo'yi. Sotadigan narsa emas edi. Nechi pul deyapsiz aka bu? Kesib tashladi. Pul berdimi? Aprelmi? Qaysi oy? Bu nechi tulay bu? 2 tulaymi? Nechi pul puli? Yetib ketib. Ha. Haligi uni xo'rozni qo'liga taqadigan o'zi taqvosi, uni anaqalarga urishtirsa taqadigan. Pul berishdimi? 200. 2 tulay 200 ming qilyapti. Chiqmas. Bir tulaymi aka? Nechi pul deyapsiz? Qilishdi. Ha, 400 ming qildi. Ha, shu hayronman, 400 ming deganingizga kamaytirib olib qo'yaymi deb turdim endi. 400 ga bermadi. 2 oy boqaman sabr qiling. Bozor. Короче, ko'p bozor. Aka, puli nechi pul buni? Pul berishdimi? 500 ming. Tulaymi bu aka, nima bu? Bir tulay. Martni boshi? Puli qanaqa buni aka? Nechi pul berdi? 600 ga bermabdi martni boshiga. 1,5 million deyapti. Bu qaysi oy aka bu? Ashing yosh. Gabariti bor ekan uni. Puli nechi pul aka buni? Nechi pul berdi aka? Mayda bosh ekan. Pixi ham yo'q. Nimasi katta ekan aka? Gabariti. YouTube'ga chiqadi bu. Agar shu yerda ham xatolik yetib qolibdi, shu cho'ntakka solingan video. Yo'q, bosilib ketib qoldi. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Video. Ye, aka, bozoringizni bersin. Kamchilik yo'q. Ko'pchilik nomer so'rasam, ha, qo'yor, qo'yor deganiga. Sekin-sekin bartaraf qilamiz kamchiliklarni. Shu yerda shu akamiz ham nomerni aytgan edi, nomerni aytgan nimasi olinmay qolgan ekan. Nomerni so'raymiz, aka. Ko'p oladi oğlum, hamma Tashlab shu nimaga yozib ketsangiz qadirib qo'yardim kommentariyasiga. Ha, men anaqa videoga qo'yaman. Videoga qo'yish uchun. Blogermisiz aka? Boqish kerak. Endi boshlab 4 ming to'p qoldi. Ammo 30 ming, 40 ming ko'rinadi. Bitta qo'ygan. 40 mingtadan ham video. O'tgan undan olib qo'ygan 43 mingta ko'rildi. Ha, yozyapti, nomer so'rab keting, nomer. Kecha olma sotdim. YouTube'dan Sirdaryoga sotdim. Ulardan Kechkilar. Akada serob ekan. Nima bu xususiyatga ega aka bu? Dakallarga bu. 23 xil, 24 xil aka, vitaminda. 23 xil, 24 xil. Dakallarga, Xo'rozlarga. xo'rozlarga. 320 gram 50 ming so'mdan. 320 gram Kiloga ham tayyorlab beraveramiz aka. Zakazga. Qora yetim degan aka shu. Qora yetim. Nomerni aytib keting aka. 88lik 88lik 090 090 80 60. 80 60. Daganda oziqalari akada behijolat mana. Telegram, WhatsApp bor a? Bor aka, Telegram. Yo'q. Dastlabki xizmatlari ham bor. 45 dan. Nimalari bor aka buni? Qisqacha aytib ketingchi bir unday. Videosini tashlab beraman aka. Juda nomi qanaqasi ko'pda. Telefonimda bor aka, sostavda. Telegramdan yozilsa tashlab beraman aka. Bo'ldi. Tayyorlanayotgan holat videolar. Haqiqiy ishqibozlar a dakan deganlar. 5-6 xil kukun bor aka. Qo'shiladigan. Hop, berasizmi, do'st? Bering nechi pul? Berasizmi 5 ming yoki 15 pul ekan bu. Nechi pul deyapsiz mana? Tulay ekan a? 2 million. Pul nechi pul berishdi? Semichkanimi ustiga ham chaqib olibsiz qani? Nechi pul bu? Maka. 500. Dakanmi sizdan? Bundan xo'roz. Bu nechi pul bu? $100, bunisi 2 million. Nomer 90 90lik 560 560 47 88. Telegram anaqadan chiqib ko'radi, tashlab beraverasiz. Akada serob ekan, qiziqqanlar chiqib ko'radi aloqaga. Liboy turidan bor. Vodiy info. Bu qanaqa zoti bu? Shunga hozir o'yta ham ko'rdim, mana shunaqa karis deyapti, mana shunaqa nimasi bor ekan. Necha puldan pul? Balkondan chiqdi 2 million. 2 million. Pul berishdimi? 2 million ekan. Tushunganlar yozoringlarchi, bu toza karis deyapti-yu aka. Necha pul berdi? 2 million deyapman, 1 million 850 ming. Ha, 851 millionga yaqin savdo solyapti ekan. Ha, narx navolari bilan. Qaysi oy aka bu? Aprel. Aprel. Puli nechi pul? 1 milliondan. Bozorda nechi pul bo'ldi? 500 ming, 400 ming so'rayapti. 500 ming, 400 ming. Cho'tki ekan uni. Ushlab ko'ring badanini. Vesi ham bor ekanda, Ha? Bir tula ekan-a? Bir tulay, ha. Puli nechi pul? 400 ming beraverasiz. Nechi pul pul berdi bozor? O'zingiz zerikdi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, ha. O'zingni bos. Bozor keyin Sharxoncho'ja bozori. Mayli, shunchasi ham. Chiroqliqlari, bu zot qanaqa bular aka bular? Karisi bolalar. Qaysi oy? Maymi? May. Qanaqa aka? 1 million. 1 milliondan. Pul nechi pul berishdi? Narx kattasiga 550 550 ming beribdi kattasiga. 400. Bormi yana yo yo'qmi boshqa? Uyda bor. Nomer bering bo'lmasam. Yozing. Aytavering mana shu ketyapti. 90lik. Ha, 489 489 18 08. 1808. Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor aka. Qayerdan siz aka? Toshtepa. Toshtepa. Sharxon Toshtepa. 3,5 million deyapsizmi? Nechi pul berishdi aka? 301 million 400. 100 dollardan oshiq pul beribdi-da, ha? 4 kilo 800. 4 kilo 800. Mart 16 ekan. Nomer bermaysizmi aka? 95lik? Ha. 672 03 00. 672 03. Qayerdan aka o'zi bu qayerdiki bu xo'roz? Bormi yana? Bitta mashina bor. Shu bitta mashina. Kim birinchi telefon qilsa ketaverar ekanda. Qaysi oy aka bu? Martda chiqqan aka. Martda. Puli nechi pul? 200 dollar. Bari legendalari mana shu yerda ekan. Nechi pul berishdi? 100 dollar beryapti aka. 100 dollar beryapti. Bari dollar mana shu yerda ekan. Serobmi aka yo? Picha bor, endi sherigini oz sotdik. Bir agar nimasi bo'lsa nomer qo'yib ketsak ham omma tez ketib qoladi nomer qo'ysangiz. Berib turing, ma'lumotini bering aka. Egasi yo'q-da buni aka. Bu qanchaga olindi bu? Xo'rami anaqa videoda ketayotgan ekan o'zi. Yangi zot ekanda bu. Pulini ham bilmaysizmi? Bugun mana shunaqalar uchinchi ko'rishim, mana bunaqa popshuylik edi. Shalpang. U narx noma'lum, egasi ham yo'q ekan. Bittasi oshnasiniki ekan. Bu qaysi oy aka? Fevral. Vesi qanaqa? Bu 4 kilo tepasimi aka bu? 4 kilo atrofida. 4 kilo atrofida. Puli nechi pul aka? 200. Dollarda. Pul berishdimi? 1 million 100 ming, 1 million berishyapti. 100 dollarga yaqin bo'lyapti ekan savdosi. Rahmat aka. Bunisi-chi aka? Unaqa qilmasin, urushmay turishsin. Bu qanaqa? Qanaqasi sherigi. Zot qanaqa buni aka buni? Turk. Turk. Hamma karis deydi, u Turkiya ham bor ekan u mana. 1 million 300 ga berganim yo'q. Mashina? Ha. Uyda 1 million 800 ming qilishgan. Nomer bering, nomer anaga. Ko'pmi? Nima? Manaqa zotlardan. Yo'q. Ja terib olibsiz-u chiroqlarni. Qara bitta, men qara bitta rasmga tushib qo'ysin-chi bu. Bu ana. Ana. Aka bu bozor omad katta ekan. Mana nima bo'lyapti ekan bu yerga yana? Короче, Cho'ja bozori degan mana shu zo'rlari chiqqan udorlari. Katta bozor ekan. Qaysi oy bular? May. Narxi nechi puldan? 600. Pul berishdimi? Nechi pul? Bu qo'lingizdagi-chi? Bunday qo'yingchi, buni ham yerga. Ko'makkorlar kimdan aka? Cho'cha ekani 150 dan. Serobmi sizda? Ko'pmi sizda? Mana shu xolosmi? Xo'roz 400 ming bo'pti. 100 dollarga sotib yuboraveramiz. 100 ga sotib olaveradi. Nomer ham qo'yib beraverasiz, to'g'rimi? Yo, adres Cho'ja bozoriga kelaveradi oluvchilar. Yo'q, adres u Asakada bizniki. Asakadan ekan. 100 dollar. 100 dollar ekan. Nomer. No, mana bu yoqnikida men berdim. Nomer. Yo'q, Shu yerda sotasiz a? 300 ming. Asakaga boraversinmi agar anaqa juma kuni chiqsin a? U Navro'zda sotiladi. Navro'zda o'yin mahalida sotilar ekan 100 dollarga. Shunaqa gaplar. Odamlar xo'roz ishyapti. 400 mingga olib 100 dollarga sotaverar ekan aka. Kami ko'siga rozi bo'lasizlar. Qo'ldan kelgancha videoga oldik. Bitta ikkitaligi joylarda ham bosilib ketib qoldi ishlarga. Xullas akalar, ko'rgan vaqtinglarga rozi bo'linglar. Kichkina to'yda bitta udari chiqib qoladi, uni ham qo'shib yuboramiz. Puli nechi pul? 2 million. Qaysi oy? Aprelmi aka? Mart. 4 kilo tepa shekilli. 5 kiloga boradi. 5 kilo oshadi. Pul nechi pul berishdi? Har xil. Baland. Baland qildirgan. 1 million pul berishdi.